Mana buni qarang aka, nima bu ahvol? Mana buni qarang, svarkani qarang. Mana shelni qarang. Mana profilni qarang, bir-biriga o'tirmagan. Mana qarang, molitni urgan, stupenka qilib yuborgan. Bularni chahlash kerak emasmi? Bunga mana bu oyna qo'ysa, mana svarka izlari mana sindirib yuboradi-yu bu. Mana shellarni yopish kerak, germetika qilish kerak. Ular hammasini sekin-sekin chiroyli qilib chiqish kerak. Bu kalitkani biz restavratsiyaga olib qolganmiz. Bu kalitkani biz yasamaganmiz. Mana ko'rsangiz bo'ladi. Kovunli elementlar qo'yilgan, qo'pol xatolar ketgan. Mana ko'ryapsizmi? Chiqib yotibdi. Aslida bu mana bu yoqdagi elementlar bilan bir xil turishi kerak. Keyin molitda urilganda bitta bir tekisda ketish kerak. Yo'qmasam chahlab yuborish kerak. Chiroyli qilib chahlash kerak. Keyin profilni bir-biriga yopishgan joyi stikiga e'tibor bering. Va burchaklarga e'tibor bering. Choklari ochilib yotibdi, svarkalar qo'pol qilib tashlangan. Bu nima oqibatlarga olib keladi? Bunga oyna qo'ysangiz, oynani sindirib yuboradi. Biz endi bu kalitkani boshqatdan restavratsiya qilib, egalariga chiroyli qilib topshiramiz. Sizga ham sifatli ishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga murojaat qiling.